Katta oq akula. Oq akulalar barcha okeanlarning qirg'oq suvlarida yashovchi eng yirik yirtqich tog'ayli baliqlardan biri. Uning uzunligi 6 metr, vazni 2 tonnadan ortishi mumkin. Akulalar 70 yilgacha umr ko'radi va o'ta katta tezlikda suzadi. Urg'ochlari erkaklarga qaraganda kattaroq, o'rtacha uzunligi 4.6 4.9 metrni tashkil etadi. Erkaklari 26 yoshda, urg'ochlari esa 33 yoshda nasl berishga tayyor bo'ladi. Ular asosan dengiz sut emizuvchilari bilan oziqlanadi va murakkab ov qilish usullariga ega. Akulalar okeanning eng yirik yirtqich baliqlaridan biri hisoblanadi. Bu maxluqlar 300 dan ortiq o'tkir tishlari bo'lib, u o'ljasini tez tariqasida tishlab ko'radi. Ammo uning birgina tishlashi ham inson uchun halokatli bo'lishi mumkin. Odatda akulalar pastdan yuqoriga qarab, yashin tezligida hujum qiladi. Katta oq akulalar okean ekotizmida oziq-ovqat zanjirining yuqori qismida turadi. Ha, barchamiz akulalar haqida juda ko'p kinolar ko'rganmiz, lekin ular hayotda kinodagidan ham ancha xavfli va qo'rqinchliroqdir.